Aziz do'stlar, yana Xudo xohlasa bir ikki safar garaj taraflari bitmadi. Garaj taraflari bitkazdik. Xudo xohlasa. Zinamiz qoladi. Na zinamiz ham shuna bina chiroyli chiroylatib, восьмикрайник deb berdik, do'stlar. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranimizda nomerlar olib, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Ha, do'stlar. Pollar ham полный qamush figura bo'ldi. Половой мрамор. Shunda bina chiroyli bo'lib chiqdi, do'stlar. Bu yerdan bir zinamiz bor edi. Uni ham yana Xudo xohlasa chiroyli bitkazdik. Yana, do'stlar, ikkisi ham bir xil razmerda, bir xil figurada bo'ldi, do'stlar. Shunda chiroyli berdik. Von taraflarni avvalgi videolarda ko'rsatdik. Ana garajni oldi qoldi. Garajni oldidan ham bitkazdik, Xudo xohlasa. Mana yana chiroyli bitkazib, foydalanishga tayyor etib berdik. Xudo xohlasa bu yerda ishimiz 100% bitdi, do'stlar. Xudo xohlasa hozir yana bitkazdik. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranimizda nomerlar oladi, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa sizlarga foydali, chiroyli videolarni chiqarishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.